Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda kuzatib boruvchilar. Bormisizlar, sog'misiz, salomatmisiz? Mening 7000 dona qarindosh tug'anim, yaqinlarim, bormisizlar? Ishlaringiz sarami, jonlimisizlar? Xudo bersa, Hazorasp tumanida Sulaymon qaladaman, Sulaymon qalada. Ko'rib turganlaringizning Sulaymon qaladaman. Bu yerda arxeologik o'rganish ishlari olib borilayotirda tez kunlarda. Shu o'rganish ishlari chuqurroq o'rganib, tarixini, narsani o'rganib olsalar, bu yerda katta o'zgarishlar bo'lishi kutilmoqda. Do'stlarim, yaqinlarim, ko'rib turganlaringizdek, mana shu yerda G'irq Hazoraspa bo'laversinmi bu? Как раз shu yerda 2 gektardan sal ozroq, 1,5 gektardan sal ko'proq yer bor shu yerda. Shu yerda masalan tez yo'llarda kinoteatr, olsangiz, gazon, to'p o'ynaydigan, bolalar o'ynaydigan attraksion shunday vajda bo'lajak bu yerda. 5-6 shu yerda bino quriladi, katta o'zgarish bo'ladi deb turibdilar. Yaqinlar, ko'rib turganlaringizdek. Bu yerga endi Sulaymon qal'aning ichidan keladigan bo'lsak, Sulaymon qal'aning ichidan kirib, bu yon tarafda уже joy. Ko'rib turganlaringizdek. Kimga ham bo'lsa, do'rg'an bo'lsa, like'lar bo'lsa, kommentariy men doimda deb yozasizlar. Ko'rib turganlaringizdek, shuningdek mehnat bo'lgan bu yerda endi. Hayron qolmay iloji yo'q. Ana shu arxeologik o'rganish ishlari bo'lgandan keyin uning qachon qurilgani, nechanchi yilda qurilgani hammasi ma'lum bo'ladi. Lekin bu yer Xivadan katta bo'lishi kerak bu yer. Xivadan. Yine hozirda shunday ahvolda. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli ixlosmandlar, ko'rib turganingizdek. Shunda katta majmua bo'lsa, bolalar o'yingohimi, boshqa nimalarmi, elga, yurtga manfaat keltiradigan. Ko'rib turganlaringizdek, уже yeyilib borayotir bu. E'tiborsiz qolib ketyapti beri. Yana turistlarni jalb etish yo'li o'sha katta sarmoya tikasiz. Turist ham keladi, boshqasi ham keladi. Yana hurmatli obunachilar, uzoqdan ko'rinishi Sulaymon qal'a majmuasining ko'rib turganlaringizdek, bu yon taraf ham yo'l o'ta qulay место. Tadbirkorlarimiz agarda shuning imkoniyati bo'lsa, shunga qiziqib bir ne bildirish ko'rishlari mumkin. Ko'rib turganlaringizdek. Bu yerda menda shuda pul bilan ish bitmaydi-dan bu yerda. Menda shuda pul bilan 1 milliard bo'lsa, shu bilan o'yingoh achish mumkin bu yeri yoki boshqa bir o'quv markazimi, shunday ishlar bo'lishi mumkin kutilmoqda. Qiziqqanlar bo'lsa ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Ne yangiliklar bo'layotir, shuni batafsil sizlarga qo'limizdan kelgancha ko'rsatib boramiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Joningiz sog' bo'lsin. Like'larni gumbildatib tashlang qani. Yaqinlar ham yuborib. Ha, men desa bo'lolmay. Manga yordam bergan bo'lasizdan layk bosib o'tirmang. Men ham bir ko'tarilib ketib, boyib ketibman yani deb aytmay o'tirmang. Bossangiz ham GPS ulandi. Bassangiz ham sog' bo'ling, bosmasangiz ham sog' bo'ling. Layklari, laykushkalari. Sog' bo'lasiz.